farzandlar o'stirgan niyatlari oq, bir umr mehnatda qo'llari qadoq. 60 ga kirmasdan sochlarida oq, otangni sevmasang, kimni sevasan? Barcha bolasini birday suygan, saharda non yopib sochlari kuygan, yeb turgan oshini senga ilingan, onangni sevmasang, kimni sevasan? Qishda ishkomida uzun osilgan, yozda kulchalari tandirsiz pishgan, ey do'stim, xudoning nazari tushgan, vatanni sevmasang, kimni sevasan? Avvalo assalomu alaykum, uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar, aziz aka-ukalar, opa-singillar, xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar, hadisha hamma vaqt bo'linglar. Mana shunday ajoyib koshonada, ya'ni kim Shirin bobo to'yxonasida siz u biz diydor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda shodmiz azizlar. Demakki, bugungi kechamizni ochiq deb e'lon qildilar. Albatta, bugungi kechamizni yirik sulola ikkita Jo'rayevlar sulolasi hamda Subhonovlar sulolasida katta to'y, katta tantana. Demakki, bugungi kechamizning asosiy qahramonlari Jo'rabekjon hamda Zulfizar xonlarning baxt va nikoh oqshomlarida siz u biz diydor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda shodmiz azizlar. Demakki, Davrbek aka, Nurbahor yanga, Rustam aka, Nilufar yanga, birlaringizga kuyov, birlaringizga kelin, birlaringizga o'g'il, birlaringizga qiz muborak bo'lsin deymizda. Davramiz ochiq, dasturxonga qo'yilgan nozu ne'matlar sizga muntazir azizlar. Bugungi kechada o'zlarining beminnat xizmatlarini ayamayotgan ajoyib insonlarni ta'kidlab o'tishni o'zimga joiz deb bildim. Demakki, bugungi kechamiz o'zlarining go'zal shinam koshonalarida Shirin bobo to'yxonalarining ishchi xodimlariga qolaversa shu yerda yelib yugurib xizmat qilayotgan barcha insonlarga kattakon rahmatlar aytamiz. Demakki, bugungi kechamizni o'zlarining eng so'nggi rusumdagi video tasmalarga tasvirlab borayotgan tasvirchi ukajonlarimiz Artur video studiyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Olaversa, tezkor foto sizning xizmatingizda azizlar. Ana endi bugungi kechamizni kamina Fozilbek Shoriyev sizning xizmatingizda bo'lishdan bag'oyatda shodmiz. Ana endi bugungi kechamizni o'zlarining go'zal kuy qo'shiqlari dil tortar taronalari bilan tashrif buyurgan olotimizning, qolaversa butun Buxoro ahlining diliga joylanib ulgurgan ajoyib san'atkor ukamiz Umarzoqov Dilshodbek boshchiligidagi san'atkorlar tashrif buyurishgan. Ana endi navbatni barchangizni yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyat tilagan holda Dilshodbek Umarzoqovga beramizda bugungi kechamizni boshlaymiz. Marhamat. Salomat bo'ling, rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz davramiz qatnashchilari, aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar, mana bugungi quvonchli kunlar bilan, xursandchilik kunlar bilan tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlar baxtli bo'lsinlar. Ilohim, mana shu yig'ilgan barchalaringizni xonadonlaringizda shunday yaxshi kunlar bo'laversin. To'ylaringizda xizmat qilish nasib bo'lsin. Bugun xudo xolasa xizmatingizdamiz, qo'shiqlarimiz sizlar uchun, marhamat. Yolg'on demanglar
uchun Isa osmonda qoldi Iskandar zulqarnay dunyoni oldi Yo, yo, yo,
Thank you.
Yeah.